Mahalladagi hamma yordam pulini olib bo'ldi. Meni chiqara. Hayit arafasida mahalla ahliga ehson ajratgan ekan. Yangi kelgan mahalla raisini pinjiga kirishga ham ulgurdim, ha? Tuhmat uchun ham qonunda javobgarlik bor. Arzimagan pulni deb o'g'lingizni nogironga chiqarishga ham tayyorsiz, ha? Yangi raisga qo'shib qo'ydingiz. Mahallada bosh ko'tara olmay qoldim-ku. Yaxshi bo'ldi. Kutib bo'ling. Bismillahir rahmonir rahim. Men senga aytsam, yangi tayinlangan rais juda yaxshi bola ekan-da. Qonunni juda yaxshi bilar ekan. Baraka topsin. Qara, hammaga yaxshilik qilgisi keladi-ya. Faridani qo'shganda juda ham yaxshi bo'libdi-da. Ha, endi qo'shmasa ham bo'lmas edi. Bechora bolalari bilan qiynalib ketdi axir. Qani yurchi, sanobarnikka boraylikchi, nima gap ekan? Alimjon, mana bu yerdagi ro'yxatdagi odamlarni hammasiga topshirildi. Mana bu xotin-qizlar daftarini qarang. Pastdagi ro'yxatni oching. Bu yerda mana Shomansurova qolib ketibdi. Ha. Qolib ketibdi. Ha, qolib ketibdi. Qolibdi. Ahmedova ham qolib ketibdi. Ha, Ahmedova sotdi. Ularni ham bugun olib borib topshirishimiz kerak. Bo'ldi. Bugun yetkazamiz hammasini. Yo'ldan qoch dedim. Kim meni ro'yxatdan chiqarib yubordi? Meni pulimni cho'ntaklaringga o'ryapsanlarmi? Javob berlaring. Loba, avval o'tirib oling iltimos. O'tirmayman. Mahalladagi hamma yordam pulini olib bo'ldi. Meni chiqara. Nima odam ajratyapsanlarmi? Opa, o'tiring. Hammasini xotirjam gaplashaylik. Siz yangi rais bo'lsangiz kerak, a, aka? Shunday. Opa, o'tiring. Kimsiz? Nima shikoyatingiz bor? Xotirjam gaplashaylik. Nimani gaplashamiz, a? Mahallani egallab olib, menga o'xshagan kam ta'minlanganlarning pulini cho'ntagiga urib o'tirganlaringni gaplashamizmi? Ey, bo'ldi qiling. Kimdan so'rab meni temir daftardan chiqarib yubordilaring, a? Bo'ldi dedim, lobar sizga. Endi bas haddingizni ochmang. Yolg'iz oraman deb shu paytgacha yordam puli olib keldingiz. Ha, o'g'lingiz ham. Balog'at yoshiga yetib bo'ldi. Undan keyin menga qarang. Siz qanaqasiga kam ta'minlangan oilaga kirasiz. Do'koningiz bo'lsa, yaqinda yangi mashina sotib olibsiz. Do'kon? Qayoqda yozib qo'yibdi? Do'konni meniki deb, a? Men u yerda oddiy ishchi bo'lib ishlayman. Uni egasi boshqa. Mashina bo'lsa bitta firmaniki, bizniki emas. Bolam bechora birovning qo'lida haydovchi bo'lib ishlayapti. Eshitdingizmi? Uyaling, lobar. Sizni qanaqa yashashingizni, turish-turmishingizni hamma mahalladagilar yaxshi biladi-ku. Qanaqasiga siz nochor hol bo'lasiz? Nima qilasiz yolg'onni o'zingizni nochor ko'rsatib? Kim meni temir daftardan uchirib tashladi? To'g'ri. Mahalladagi ehtiyojmand oilalar ro'yxati yangilandi. Lekin buni o'zimizcha qilmadik. Maxsus komissiya, ko'cha boshlar ishtirokida har bir oilani diqqat bilan o'rganib chiqdik. Ko'pchilikning xulosasi olindi. Kimlardir ro'yxatga qo'shildi, kimlardir chiqarib yubordi. Bittasiz emas. Shu ro'yxat Choriyevlar turibdi. Nazarqulovalar ham. Bo'roni va qani? Nodirapani ham uchirib tashladinglarmi? Voy. Nodirap eshsa, idora raisi oyog'ini osmondan qilib tashlaydi hali. Shomansurova? Ha, o'zimiz Faridami? Uni nima qilib chiqdinglar bu ro'yxatga? Mahalla komissiyasi shunga loyiq turdi. Bilsin, o'sha mahalla komissiyasi. Opa, nima e'tirozingiz bo'lsa, yozma ariza qoldiring. Yig'ilishda ko'rib chiqamiz. Yo'q, bu axir Farida davlat poliklinikasida ishlab, ot tikallasiday maosh olsa. Eloba. Qanaqasiga ot tikallasiday? Bitta hamshirani maoshi nimaga yetadi? Qanaqasiga bitta maosh?
Her keçe uymağı yürüp, adamlar yok okulup, carak carak pul aladı o şafarideyiz. Çündüyüz mü, bildiyiz mi? Bas kılın, bir yer bozulmaz. Sizge yana bir barayı tamam. Nima gapingiz bo'lsa, nima arziz bo'lsa, mana yozing. Yozaman. Albatta yozaman. Qana qilib mahalla rais bo'lib qolganingizni bilmadingmi? Meni indamaydi, shoppayib ketadi deb o'ylamang. Tushundingizmi? To'xtang, lobar. O'zingizni bosing. Yuring bir pas, toza havoga chiqaylik. Oling qo'lingizni. Hali pushaymon bo'lasiz. Meni yaxshi bilmasakansizlar. Bo'ldi, yura qoling. Pushaymon bo'lasiz. Evvelib ketsin o'sha komissiyangiz. Ko'p gapiravermang. Lobar, singlim to'xtang, bari. Nima deysiz? Shoshmang, men sizga tushuntiraman hammasini. Oling qo'lingizni. Menga qarang, lobar. Siz Faridani ahvolini hammadan ham ko'proq yaxshi bilasiz. Uni biror marta ham noligani eshitmaganman. Birovga hech qachon shikoyat ham qilmagan. Lekin unga ham oson emas, lobar. Axir beva boshi bilan katta qizini o'qityapti. Uni ustiga ikkita egizak farzandlari bor. Ular hali yosh, voyaga yetmagan. Axir Faridaga o'xshagan rostmana muhtojlar bu yerda qolib, siz yordam puli olsangiz, bu insofdanmi? Ha, jon singlim? Ha, hali Faridani meni o'rnimga ro'yxatga qo'shdinglarmi? Hali o'shani deb-a? To'g'risini ayting, qancha dola uzatdi? Yo yangi rais bilan kelishi bor? Bo'ldi qiling, tavba deng. Bu qanaqa tuhmat yana? Uyalmaysizmi? O'zi sizchi? Gap o'qmaydigan ayol ekansiz. Sadqaga gap keting. Qarab turlaring hali. Evvelib ketlaring. Hali men salonimga kirib yumabsizlar. Ko'rsatib qo'yaman sizlarga. Faridang bilan qo'shma sor bo'l. Ko'rsatib qo'yaman hali senlarga. Mashina olganmishman. Olgan bo'lsam senlarni pulingga oldimmi? Bu yangi rais qayerdan kelib qoldi o'zi? Muomlasini chini muomlasini. Prisqi. Hali meni savunimga kir yumabsizlar. Velib ketlaring hammang. Bu Farida prisqini qo'shganichi. Tanish bilish ko'pda. Yoki soqqa bergan. Ha? Bo'lishi mumkin. Soqqa bergan. Yoki? Ha. Yoki? Bu yerda bir gap bor. Ha. Bu yerda bir gap bor. Ko'rsatib qo'yaman senga. Ko'rsatib qo'yaman. Kim ekan? Tinchlikmi ekan? Hozir ketyapman. Chiq bu yoqqa. Qo'paring dedim, chiq. Chiq bu yoqqa. Hozir kim u? Lobar opa, tinchlikmi? O'paring. Meni yomonlab mahallaga chiqqanmishsan-a? Assalomu alaykum. Nima dedingiz? Qo'shni deganim shunaqa ichqora bo'ladimi? Yo yangi kelgan mahalla raisini pinjiga kirishga ham ulgurdim, ha? Lobar opa, nimalar deyapsiz? Tushunmadim. Qanaqa rais? Nima ish qilibman? Tushunmadim. Jinini yoqma u. Davlatdan oladiganim shu arzimagan ozgina yordam puli edi. Shunga ham ko'ra olmasdan meni o'rnimga o'zingni tiqishtiribsan. Opa, sal o'ylab gapiring. Men hech qayoqqa o'zimni tiqishtirganim yo'q. Mahallaga ham chiqqanim yo'q. O'zlari kelib, hujjatlarimni olib ketishdi. Keyin plastik karta tashib ketishdi. Bor yo'g'i shu. Yangi rais shaxsan o'zlari kelib. Voy. Yoshgina, ko'zlari o'ynoqigina. Voy, astag'firulloh. Keting. Epresqa. Ha? Allohim, uni tuhmat. Men senga ko'rsatib qo'yaman. Mana senga. Hali shoshmay tur, buningni ko'rsataman senlarni. Iprisqalar. Qarab
tursun chi? Senga ko'rsatib qo'yaman. Meni ro'yxatdan chiqarib yuboribdi. Shohruh, uchir mana uni chakagini. Evelib ketsin chigichigilaring. Uf, oyi, yana kim bilan urushib talashib kelyapsiz? Sen bola, mana shu mashinada, mahallada, qo'shnilarning oldida lik-lik qilib yurmaganingda shuncha gap so'z bo'lmasdi. Uf. Yana nima bo'ldi? O'l bo'ldi, dard bo'ldi. Shu velib ketkur mashan deb meni temir daftardan chiqarib yorishdi. Endi biz boyvachalar qatoridamishmiz. Bir tiyin ham ololmaysiz deydi. Oyi, kerakmi sizga o'shalarni arzimagan sadaqasi? Rostdan ham boyvachcha xotinsiz-u. Hamma narsangiz bor, xudoga shukr. Toma-toma ko'l bo'lib, pulni pul chaqiradi. Ozmi ko'pmi, kelib turganda shartta bosish kerak, tushundingmi? Sen bola qayerdan ham chinarding? Onangni tayyor topganini yeb yotishga o'rgangansan-da. Uf. Boshlamang. Umringizni oxirigacha minnat qilsangiz kerak-a boqqaningizni. Ho'kizday bo'lib, hali 4 so'm pul topganing yo'q-u? Yana gapirasan. Menga qara, o bola. Bugundan boshlab mashina hovlida turmasin. Tushundingmi? Minib yurganingni-chi mahalladagilar ko'rmasin. Nima? Sotib yubormoqchimisiz? Nega sotarkanman? O'zi arang, ustiga shapka berib zo'rg'a navbatsiz olgan bo'lsam, faqat odamlarning ko'zidan nari qilmoqchiman. Mashinani-chi, tog'aynikigami? Yo'q. Bollari shu, yana qirpirib yurmasin. Yaxshisi do'konning oldiga tashab kelasan. Kamera bor. Bexavotir. Kerak paytda minib, o'sha yerga tashab kelaversan. Eshitdingmi gapimni? Nima keyin? Shuncha joyga yayov yuramanmi? Kerak bo'lsa yurasan, yayov. O'lib qolmaysan. Kam ta'minlanganlar 1 yillik ro'yxatiga kirib olay. Keyin mashina hovlida turaveradi. Tushundingmi gapimni? Bilganingizni qiling. Evelib ketlaring hamma. Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom. Ana bu yaramas qobil narsalarning damasi topib qoldimi? Ha, nima yamdirdi? Evelib ketsin. Eskirgan molini menga o'tkazmasdan. Menga qara. Qolganini muddatini qarab oldingmi ish qilib? Qaradim, oyi, qaradim. Bo'pti, oyi, men ketdim. Uyga borib kiyimlarimni almashtirib kelay. Qayoqqa? Bugun o'rtoqlarim bilan choyxona boradi. Bo'pti, mayli. Hoy, to'xta. Ber bu yoqqa kalitni. Men senga necha marta aytganman, mahallada mashinada ko'rinmagin deb. Hozir piyoda borib, kiyimingni almashtirasan-da, keyin kelib mashinani shu yerdan minib ketasan. Tushundingmi? Bo'pti. O'z boshimcha. Aytganimni qilmaydi. Shu xonadonmi? Ha, mana shu xonadon.
chaqiring yo'q. Xo'p bo'ladi. Narsalarni olaylik. Xo'p bo'ladi. Faridaxon? Faridaxon? Hozir. Chiqyapti, yaxshi uyda ekan. Ha. Voy, assalomu alaykum. Keringlar. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Uyga kiringlar. Yaxshimisiz Faridaxon? Ha, yaxshi, rahmat. Bolalar sog'-salomatmi? Bu qiz boshchamizni o'qishlari yaxshimi? Allohga shukr, yaxshi hammasi. O'zingizlar yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi xizmatlar bilan? Rahmat. El yurt koriga yarab turganimizga shukr. Charchash yo'q. Hayit arafasida hokimiyatimizdan mahalla ahliga ehson ajratilgan ekan. Shuni tarqatib yurgandik. Bunisi esa saxovatli mahalladoshlarimizdan hayitlik hadya. Shartmasdi. Bekorga ovora bo'psizlar. Bergan kartangizga har oy tushib turgan pulam yetadi. Singlim. A, u boshqa, bu boshqa. Bolalaringiz nasibasida ola qoling endi. Nasim opajon. Yaxshisi shuni boshqa kishiga bera qolinglar. Men-ku ishlayman, maosh olaman. Mahallamizda bizdan ham muhtoj oilalar bor. Ana ko'chani boshida Rixsopa. Xo'jayinlari bilan arzimagan pensiyaga yashaydilar. Yaxshisi shuni o'shalarga berganinglar ma'qul. Siz xavotir olmang, singlim. Ularga ham berildi. Ro'yxat bo'yicha boshqalarga ham beramiz. Murodjon, ularni ichkariga olib kirib bera qoling. Xo'p, og'irlik qilmasin. Xo'p. Shu ishni bekor qilyapsizlar-da. Voy, nega? Qo'shnilarni oldida ham odam xijolat. Nima? Yo, mana bu qo'shningiz Lobar sizga biron bir narsa dedimi? Singlim, siz mayda-chuyda gaplarga ahamiyat bermang. Mana, rizqingiz ekan, ishingiz tagigacha kelibdi. O'zi idoraga chiqib, shu masalada gaplashmoqchi edim. Nasim opa, agar haqiqatdan ham Lobarabani o'rniga meni yozgan bo'lsanglar, iltimos, shu ro'yxatdan meni chiqarib tashlanglar. Men roziman. Kartani ham qaytarib beraman. Och qornim, tinch quloqim, iltimos. Faridaxon, menga qarang. Bu qarorni faqat mahalla raisi yoki biror bir kimsa emas. Butun mahalla faollari hammasi obdan o'rganib chiqib, keyin chiqarildi, to'g'rimi? Albatta. Bu Lobarning sizga mutlaqo aloqasi yo'q. Oling singlim, yaxshi kunlarga ishlating. Qani? Farzandlaringizga ularni bilim olishga ishlating. Albatta. Raisimiz to'g'ri aytibdilar. Buni yaxshilikka ishlating. Oling. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin, ilohim. Barchamizdan rozi bo'lsin. Uyga kiringlar. Choy ichib ketasizlar. Rahmat. Singlim, nima yordam kerak bo'lsa, bemalol chiqavering. Qo'ldan kelganicha ko'maklashamiz. Albatta. Rahmat. Baraka topinglar, ilohim. Xo'p. Mayli, yaxshi qoling. Ishchi? Hozir. Voy, ishga chiqquncha kutib turmaysiz, tavba qildim. Bo'la qoling, issig'ida hal qilishimiz kerak. Xo'p, hozir. Dadasi, darvozani qulflab oling, mahallada gadoylar paydo bo'pti. Qayoqqa? Ovqat berib ketmaysanmi? Oshxonada tayyor suzilgan turibdi, chaynab yutsangiz bo'ldi. Bo'la qoling, bejon, unga tik ketdi. Bo'la qoling, joyida ushlaylik.
Yaxshiyam, qo'shlar aytib qolishdi. Mahalladan sizib kelishgandi. Bizda yo'q ekansiz deb. Mana keldim. Mana opa. Tuman hokimligi hayit munosabati bilan tabriklab yuborishibdi. Oz bo'lsa ham ko'p o'rinda ko'rasiz. Voy, rahmat, baraka toping ilohim. Bular shunaqa, ozginasini xalqqa, ko'pini xudo biladi qayoqqa. Opa shoshmay turing, sizga yana berarimiz bor. Mayli, xo'p, boshlab turaman. Ha, olimjon. Boronlar nodiri mana shular bo'ladilar. Portalga xat yozgan o'zi ham bilan chaqirtiramiz deb turgandik-ku. Lobarxonni yaxshi taniysiz. Assalomu alaykum. Qani, marhamat, o'tiring. Va alaykum assalom. Ha, men o'shaman. Xo'sh, bizning ishimiz nima bo'ladigan bo'ldi? Adolat qaror topadimi bu mahallada? Opa, siz arizangiz mahalla faollari yig'ilishida ko'rib chiqildi. Vaziyatni o'rganib, rasmiy javob tayyorlandi. O'zi siz bilan bog'lanamiz deb turgandik. Ayyom Arafasida ishlar ko'payib, ko'rib turibmiz. Davlat bizdaqa bechoralarga narsa ajratadi-yu? Bular xuddi yonidan berayotgandek siqadi. Tanish bilishlarga tarqatadi-da. Endi oshirib yuboryapsiz, opa. Tuhmat uchun ham qonunda javobgarlik bor, bilasiz-a? Nimasi tuhmat? Anavi beva Faridani uyiga borganingiz yolg'onmi? Voy toba qildi. Mana mahallaga chaqirtirib bersa ham bo'lar ekan-u. Nega aynan o'shani uyiga uyingiz bordingiz? O'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Taylaba. Raisimiz bir o'zlar borganlar yo'q-ku. Mana birgalashib eshik-eshik yurib tarqatdik-ku. Ha, idora yo'li tushganlar o'zlari kelib narsalarni olib ketishyapti. To'g'ri. Xullas, arizada siz mahallani sizni uy bilan ta'minlashni talab qilgan ekansiz. Birinchidan, bizda bunday vakolat ham, imkoniyat ham yo'q. Qolaversa, sharoitingiz o'rganib chiqib, mahalla komissiyasi sizni ehtiyojmandlar yangi ro'yxatga qo'shdi. Nima? Siz kechagina kelgan odam, meni sharoitimni qayerdan bilasiz? Shuni aytding. Bitta qizim uyga qaytib kela o'tiribdi. 5ta nevaram bilan, bildingizmi? Ularni uy joy bilan ta'minlashim kerak. Qolaversa, yolg'iz onaman. Ha, Nodirxon. Ko'rsangiz-chi? To'g'ri? Qachonlardir xo'jayiningiz bilan san menga borganingizdan xabarimiz bor. Lekin hozir eringiz bilan bib-binoyda yaxshi yashab yuribsizlar-ku. Meni hayotim bilan sizlarning ishingiz bo'lmasin, bildingizmi? Biz sud orqali qonuniy ajrashganmiz va xat hujjat bo'yicha meni boshim ochiq. Tamam. Nodir opa, biz ham qo'shnimiz Faridaga o'xshab yoshgina bo'lganimizda balkim rais buva o'zlari qo'llab yuborarmidilar. Afsuski bizni davrimiz o'tib ketdi. Sizni yana bir marta ogohlantiryapman, opa. Hay, baraka topkunlar. Bo'ldi-da endi. Sizlarga yana qancha tushuntirish kerak o'zi? Ehtiyojmand oilalar ro'yxatini rais o'zicha tuzmaydi. Buni mahalla faollari, ko'cha boshilar ko'pchilik qarori bilan bo'ladi bu ish. Lobar, Nodirxon, sizlar sal uyalsanglar bo'lardi. Oldingi rais davrida ham haqmi, nohaqmi? Yillab mahalladan yordam puli olib kelgansizlar. Endi u yog'iga sal insof qilinglar. Hat turish turmishlar boshqalarnikidan ortiq bo'lsa ortiqki, hech ham kam emas. Voy, hamma gapirsa ham siz gapirmang, Nasima opa. O'sha oldingi rais davrida siz ham bormidingiz? Mana shu idorada o'tirib, o'shani oshiga sherik bo'lganmisiz? Voy. Tavba tavba. Men nimaga sherik bo'pman? Ha, endi sizni ham yeb qo'ygan joyingiz borki, shuncha yillardan beri mana bu joyingizni birovga bo'shatib beray demaysiz. Ya tavba. Astag'firulloh. Bu yana qanaqa tuhmat, ha? Menchi, shuncha yil mahallada ishlab, xalqni bir tiyin puliga xiyonat qilgan odam emasman. Bo'ldi, yetar. Bas, opalar. Va'da beraman. 3 kun ichida mahalla faollarini yig'ib, hokimiyatdan vakil chaqirib, iloji bo'lsa haligi huquq xodimlarini ham jalb qilib,
uyingizga borib, sharoitingizni obdon o'rganamiz. Qun qo'shlarni ham chaqiramiz. Agar rostdan ham yordamga muhtoj bo'lsangiz, sizni ro'yxatga qo'shib qo'yamiz. Endi esa marhamat qilib, xonani bo'shatib qo'ysangizlar. Biz ishlashimiz kerak. Opa shoshmang. Sizga yana berarimiz bor. Buni ham olib qo'yasiz. Rahmat. Umringizda baraka toping ilohim. Yaxshi kechlar. Yaxshi ishlanglar. Mana, rahmat. Sog' bo'ling, Rasim opa. Ha. Xuddi jigardan sug'urib berayotgandek quturadi-ya. Ha, qo'shib yor shu ardona qolgur, ro'yxatinga. Osmon uzilib yerga tusharmidi? Lekin chato chiqdi-da, bu rais. Oldingisiga sal balandroqdan kelsang, qulog'im tinch bo'lsin deb ham hamma narsaga ko'nardi-ya. Ha. G'irt zakonchi ekan. Ariza bilan chiqing. Ko'rib chiqamiz dedim-ye, tavba qildim. Evelib ketsin. Komissiyaga militsiya qo'shaman dedim-a? Melisa demadi shekilli? Aytdi, aytdi. Huquq idorami? O'sha Melisa-da. Voy, birortasini lekin uyga kirgizmaslik kerak. Ish naq chuvalashib ketadi-ya. Ha. Nima qilding? Harlagina, tayyor 3-4 so'm pulib kelib turgan joyida-ya. Mayli, qo'yavering, boshqa yo'lini topamiz. Bor, boshqa yo'li, bor, bor. Qanaqa? Shu masalan, bitta tanishim soxta hujjat tayyorlab nogironlikka chiqib olgan. Uyida mazaqib yotib, nafaqani olib yotadi. Ha. Voy to'g'ri. Sog' bo'lib turibmi? Ha. Shunaqa qilsa bo'larkan. Bo'ladi, bo'ladi. Soqqasini bersangizchi, hamma narsani to'g'rilasa bo'larkan. Bo'ladi, bo'ladi. Yaxshi ekan-u. Menga qarang. Qilib beradigan odamingiz bormi? Shu menimcha bor. Hozir bittasini o'ylab turibman. Yuring. Qilib beradi, qilib beradi, topamiz. Yo'lini topamiz. Xabaringiz bormi? Ana mahallan raisi bor-u. Farida bilan donoqshi yurarkan. Voy, o'z quloqlarim bilan eshitdim. Ana Nodira bilan Lobar bor-ku, o'shalar aytib berdi. Voy, o'zim eshitdim, voy juda hayron qoldim. Voy. Shunaqa bismillahdan chiqadi o'zi. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Ha, va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Tinchmisiz? Ana, ko'rdingizmi? Hech narsa bo'lmagandek yurishini qarang. Hech kim bunaqa qo'shamasdi. Ko'rdingizmi? Bunaqalar o'zi shu, bismayib yurib, ishini bitiradi. Ana shunaqa. Pasportingni olib oldingmi? Telefon raqamini yozib olding-a? Hmm. Borib tashqaridan qo'ng'iroq qilasan. Nodirop aytgan yigit menman deysan. Nogironlik spravkasiga keldim deysan. Yon atrofingga qaragin, yana odamlar bo'lmasin. Nima balolarni boshlab yurasiz, oyi? Ishqilib, bitta oyog'i yo, ikkita qo'li yo degan qog'oz qilib bermasa bo'ldi. Ular ham ahmoq emas-ku? Shu arzimagan pulni deb o'g'lingizni nogironga chiqarishga ham tayyorsiz-a? Do'kondan tuppa-tuzu pul tushib turgan bo'lsa. Aql o'rgatma menga. O'zim bilaman. Ha, aytgancha, pulni bermaman-ku. Ma. Ish bitishi bilan menga qo'ng'iroq qilgin. Eshitdingmi? Ha, xo'p. Bo'pti, yaxshi borib kel. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Lobar opa? Lobar opa. Ha, nima? Lobar opa, men sizga nima yomonlik qildim? Nima? Sizga nima zararim tegdi, opa? Nimaga meni tinch qo'ya qolmaysiz? Men nima qilibman? Orqamdan loy cheplab. Hammaga meni yomon otliq qilishdan sizga nima foyda, a? Ayting. Xo'bir, tug'ishgan ukam. 2 hafta uyimda turib, uyimni ta'mirlab berganda ham qancha gap qilgandingiz, indamagandim. Endi
Yangi raisga qo'shib qo'ydingizmi? Mahallada bosh ko'tara olmay qoldim-ku. Qayerdan to'qib chiqasiz bunaqa yolg'on gaplarni? Yolg'onmi? Ha, yolg'on. Yolg'on bo'lsa, nega senga bunchalik tegib ketdi? Shamol bo'lmasa daraxtni uchi qimirlamaydi. Yurishing bejo seni. O'shanchini senga tegib ketgan. Siz vijdonsiz ekansiz. Temir daftardan familiyam uchib ketgandan keyin vijdonim ham qo'shilib uchib ketdi. Endi mendan yaxshilik kutmalaring. Gapimmi? Ana bu jonajon raisinga borib aytgin. U menga hech kim bo'lmaydi. Ishonmasa esi bolalarimni ortiga qo'yib. O'zingni oqlamasdan qo'ya qolgin. Qana qilib raisni pinjiga kirganingni xudo biladi. Ha, to'g'ri. Meni qanaqaligimni xudo ko'rib turibdi. Sizni ham xudoga soldim. O'zi kifoya qilsin. Boshqa gapim yo'q. Bare, evelib ketlaring. Sizga seni yoqdingiz-a? Ha, yoqdim. Mayli, qonaki, mayli. Shohruh, buncha qop ketding, kelyapsanmi? Ha, yo'lda men oyoq hozir borib qolaman. Ovqatingni o'zing suzib yersan, meni salmazam bo'lmayapti. Xo'p, xo'p, oyoq. Bemalol yotavering. Kalting bor-a? Ha, bor. Bo'pti, tezroq kela qol. Xo'p, oyoq. Şekilli. Mashinadan militsiya chaqiraman hozir. Polla qaraylar. Dima. Come on.
doktorlar nima deyishyapti? İş qilib oyoqqa turib ketarmikan? Hozircha hech nima deya olmaymiz deyishyapti. Kamida yarim yil, balkim bir yil davolansa, keyin sekin-sekin oyoqqa turishi mumkin emish. Voy tovba, qayoqdan ham keldi bu baloya. Shunda chiroyli yigiti. Shu menimchachi o'g'lingizga ko'z tekkan. Aniq ko'z tekkan. Menga qaranglar, Barxon. Haligi urgan ifloslarni ushlashtimi ish qilib? Ha, bittasini ushlashdi. Qolganlari qidiruvda. Unaqalarni ushlab, otib tashlash kerak. Shunda gulda yigitni bir umrga nogiron qilishdi, qo'yishdi. Mayli, Lobarxon, men uyga chiqa qolay. Cholim o'lgur, bir pas yolg'iz qolsa hamma yoqni buzib yuboradi. Mayli, yaxshi o'tiring. Mayli, chiqib turing. Xo'p, xo'p, kuzatmay qo'yavering, xo'p. Mayli, yaxshi o'tiring. Men bora qolay. Shoshmay kuzatib qo'yaman. Mayli, chiqinglar. Xo'p, mayli. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Soatov Shohruxni yushumi? Ha, shu. Men mahalla idorasidan kelgandim. Ha, tanidik, tanidik, ha. Nogironligi haqida hujjat topshirgan ekansizlar. Shunga mahalladan yordam puli ajratilgandi. Bu har oyda oladigan nafaqalardan tashqari dori-darmoniga kam ko'stik ishlatasizlar. Mana, sog'ayib ketsinlar. Shunaqa gaplar. Bekorga aytishmaganda. Tuya to'ydi, fil to'ydi, sen to'ymading odamzod deb. Ey, odamlar nimaga unaqa ekan ha? Ayrimlarni ko'rasiz. Uy joyi bor, yeb ichishi yomon emas. Oyoq qo'li but, toppa sog'. Lekin shunda ham yo'lini qilib, tekin pul undirsam deydi. Mahallaga to'polon qilib chiqadimi? Boyvachiroq odamlarning eshigiga yolg'ondan yig'lab boradimi? Ha, bunaqa qilib topganim harom-ku. Bir kun teshib chiqadi-ku deb o'ylab ham o'tirmaydi. O'zi qolib, ko'pincha kasofati shu haromni yedirgan bolalarga uradi. Mana, xuddi qahramonimiz Lobarga o'xshab. O'g'lini qog'ozda nogiron deb yozdirgan edi. Rostdan nogiron bo'ldi qoldi. Xudoyim shifosini bersin bechora yigitga. Qaytaga haqiqatda yordamga muhtoj odamlarni oriyati bo'ladi. Uncha-munchaga holatini birovga bildirgisi kelmaydi. Hech kimga yalinishni xohlamaydi. Xudoyim bundaylarni mushkulini o'zi oson qilsin. Azlarim, ilohim sizni ham oluvchi qo'l emas, beruvchi qo'l qilsin. Farzandlaringiz saxovatli boylardan bo'lsin. O'zingizni asrang. Yana zangori ekran orqali ko'rishguncha, xayr, omon bo'ling.